Buyog'dan kelin kiyov kirib keladi. Miami'da bo'lib o'tayotgan O'zbekona to'ydamiz. O'zbekona to'ylarga davlat birorta taqiq qo'yish shartmi yoki yo'qmi? Balki biz o'zimiz kiyov kiradi, kiyov jo'ra bilan odat bo'lsa shunaqa. Keyin kelin adasi bilan birga kirib keladi. ZAGS xodimi bo'laman. Eng yomon ko'rgan narsam, rostini aytsam, xavf borki, ular tugab ham qolishi mumkin. Shuning uchun tezroq Amerikaga viza olinglar. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mistro Tabek TV kanaliga hamda Miami'ga, Florida shtatiga xush kelibsizlar. Biz hozirda Miami'da bo'lib o'tayotgan O'zbekona to'ydamiz. Endi to'yga tayyorgarliklar o'zgacha. Mana bunda arka. Men bu yerda ZAGS xodimi bo'laman. Eng yomon ko'rgan narsam, rostini aytsam, lekin majburman, chunki kelin kuyovlashni seni xohlashdi. Bu ZAGS jarayonini o'zi marosimini men har xil tillarda o'tkazganman. Endi ingliz tili, rus tili, o'zbek tili, fransuz tili, nemis tili mayli, lekin bir kuni kelin kuyovlar ispan tilida iltimos qilishgan edi. Bu narsa boshqa shaharda Key West degan orolda bo'lgan edi. Shundoqana Kuba bilan chegaradosh bo'lgan shaharda. Va o'sha paytda rosa qiynalgan edim, lekin ispan tilida ushbu jarayonni o'tkazib berishim kerak edi. Shunda men aytdim, men o'tkazib beraman, lekin menga hech qanaqa savollar berilmasligi kerak. Kelishuvdik, jarayonni o'tkizdim va jarayonni oxirida kuyov bolani oyisi kubalik ekan, shundoqqina menga murojaat qiluvdi. Bir narsa degan edi ispan tilida, bilganim faqat si signora dedim-da i darish ketdim. Demak, mana shunday qilib ZAGS hozir biz 10 minutda boshlaymiz. Bu yerda mana mehmonlar o'tiradi, mana bu yerda mehmonlar o'tiradi. Mana bu yoqdan kelin kiyov kirib keladi. Mana bu yoqdan kelin kiyov kirib keladi. Keyin esa butun kelin kiyovlar, demak, birinchi bo'lib kiyov kiradi. Kiyov jo'ra bilan odat bo'lsa shunaqa. Keyin kelin adasi bilan birga kirib keladi. Mehmonlar qarshi chap turishadi. Odamlar ko'p emas, 25 ta 30 ta odam taxminan. Va mana shu Atlantika okeanini, demak, bo'yida dunyoda eng toza 10 ta plyaj bo'lsa va eng tozasi shu Florida shtatida bu Panama City Beach degan joy bor. O'sha yerda ham to'yda masalan ko'rsatgan edim. O'sha yerda eng tozasi bo'lsa, bu plyajlar butun Amerikada eng toza 5 talikka kiradi. Dunyo bo'yicha 10 talikka kiradi. Oltin tuproq ham mana shu yerda. O'zi bu tuproq, bu plyajlar o'z vaqtida sun'iy ravishda qilingan edi va hozir shunaqa bir xavf borki, ular tugab ham qolishi mumkin. Shuning uchun tezroq Amerikaga viza olinglar va kelib mana shu yerda plyajda dam olinglar. Demak, kiyov bolani ismi Maksim, u ukrainalik asli. Kelinimizning ismi Dayana. U demak toshkentlik qiz. Mana mehmonlar har xil davlatlardan tashrif buyurishgan, 25 ta 30 ta odam taxminan. Hozir bu yerda ZAGS marosimi boshlangandan keyin mana shu Trump International Hotelda, ya'ni Donald Trumpning shaxsiy mehmonxonasida, demak, vazimi o'zi bo'ladi. Agarda ushbu videoni oxirigacha tomosha qilsanglar, vazimni ham, demak, men sizga ko'rsatib berishim mumkin. O'zi o'rtoqlar nima deb o'ylaysizlar? O'zbekona to'ylarga davlat birorta taqiq qo'yish shartmi yoki yo'qmi? Balki biz o'zimiz, demak, bilgan holda o'zimizning eng yaqinlarimizni taklif qilib shunda ixchamgina o'tkazganimiz yaxshimi? Yo baribir bir 500 ta 700 ta odam chaqirganimiz yaxshimi? Iltimos, men iltimos qilib qolaman, o'zingizlarning fikringizlarni ushbu videoni tagida, demak, kommentariy sifatida qoldirsanglar, men har bir kommentariyga javob beraman va juda ham yaxshi bo'lardi agarda mana shunda fikrlar bilan almashib tursak. Maylimi? Kelishdikmi? Demak, hurmatli do'stlar, biz hozirda birgalikda Trump International Beach demak oteliga boramiz, mana shu oteliga va u yerda butun jarayonni, o'sha bazimni ko'ramiz. Agarda bu yerda ZAGS jarayonidan men video qila olsam, agar ruxsat berishsa, demak, u jarayonni ham sizlarga ko'rsatib beraman. Ushbu videoni oxirigacha tomosha qilasizlar degan umiddaman. Marhamat. Amerikada to'y paytida mamlaqa odat bor. Shunda ko'pruvcha bo'ladi va shu ko'pruvchadan kelin kuyov o'tib kelish kerak. Mana shunda
Mana endi butun zaks jarayoni tugagandan keyin hozirda mana shu joyda to'y boshlanadi. Bu mana Trump International otelda Miami'da. Shunda ajoyib 45-chi prezidentimiz oteli bor. Mana shu yerda barcha mehmonlar o'tiradi. Ko'rib turganingizlardek, bu yerda taxminan 25 ta 30 ta odam o'tiradi. Demak, odamlar kelib, shu yerda mana tort ko'rasizlar, bu oxirida bo'ladi bu tort, juda chiroyli tort. Mana marhamat. Menimcha mazali tort. Mehmonlar kelgandan keyin o'z joylariga o'tirishadi. Yo'da shunaqa bir siyosatchilar va kattakonlar kelganki, shuning uchun mehmonlar bilan afsuski men ola olmayman. Lekin bu mana jarayonni har ko'rsatib beryapman. Ular kelishgandan keyin shunda bir yerdan tarelka olib, keyin Mamutdan ovqatlarini olib, ovqatlanishadi va Mamutda kim agarda spirtli ichimli ichmoqchi bo'lsa, bemalol shu yerdan olib ichishadi. Mana shunda. Demak, ixchamgina shunaqa mana Miami'da to'y. Menimcha yomon emas. Siz nima deb o'ylaysiz? Mana shunda 25 ta 30 ta eng yaqin qadrdonlarni chaqirgan yaxshimi yo bundan oldin bergan savolim baribir 300 ta 400 ta hamma qarindoshlarni taklif qilgan yaxshimi? Mana shunda. Demak, mana shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, hurmatli do'stlar, bitta like sizlarda o'rgilib ketsin. Faqat iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda kanalimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozirning o'zida kanalimizga obuna bo'ling va mana shu video tagida qizil tugmacha bor. Rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe, o'zbek tilida obuna bo'lish. O'shani shunda bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor, uni ham bosib qo'ysangiz, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Miami'dagi to'yda ko'rishganda, ko'rishguncha.